Assalomu alaykum hammaga. Bugun keyingi hafta uchun birinchi Bitcoin USD'ni qaror etsak. Bitcoinga hozir trend o'zgarib, buy trendga o'tgan asosiy nimada time frame'da. Shunga ko'proq buyga qisib ko'ramiz. Mana bu zonada asosiy likvid zonalarimizdan biri mavjud. Ikkinchilik, mana bu ikkita likvid zonamiz ham ikkalasi bir xil nimada likvid qoldirgan. Shunga bunday likvidlar bir xil urovendagi likvidlarni bozor olish ehtimoli yuqori. Shunga keyingi haftaga asosan shu likvidlarni olishini kutishimiz mumkin. Bu yerda mana bu zonada FIVEga qolib kelgan ekan. Narx kelib shu FIVEgini to'ldirib, keyinchalik dalshi tepaga ketishi mumkin. Yoki shu yerni o'zidan yoki shu yerni o'zidan ham yuqoridagi likvidlarni olish uchun bo'lishi mumkin. Bitcoin USD uchun shu edi. Keyingisi AUD USD avstraliyskiy dollar bilan USD ning birgaliklik parasi. Bunda bir kunlikda birinchi qarab olsak, bir kunlikda asosiy trend baribir sell, lekin narx qaytib buyga qiziqishimizga qiziqsagan bo'ladi menimcha. 4 soatlikka o'tsak, trend ancha impuls bilan ancha sekin harakat qilib tepadagi likvidlarni olishga boryapti. Mana bu zonalarda bir nechta likvid qolgan. Mana bu zonalarda hozir bu nimalarni o'chirsak, mana bu yerda likvid qolib ketgan. Narx kelib shu likvidlarni olishga kelishi kerak. Demak, mana shu zonani belgilab olsak, narx mana bu zonada aybos aychoch hosil qildi. Olmagan ekan. 1 soatlikka qarasak, soatlikda trend hosil qilgan, aybos aychoch shakllantirgan. Demak, narxni mana shu zonalarda order blok zonasida turibdi. Narx shu zonadan biroz pastga tushib, keyingi harakatda 0.5 zonasidan tushib keyinchalik dalshi ketishini ko'rishimiz mumkin. Keyingi paramiz tilla bo'ladi. Tillaga 4 soatlik o'tsak, tilla tepaga harakatlanishni boshlagan. Shunga hozircha buyga qisib ko'ramiz. Narx agar keyingi haftaga ochilish payti mana bu zonadagi aybos nuqtani buzishini kutamiz. Agar narx buzsa, keyinchalik biz tepadagi mana bu zonalardagi likvidlarni olishini kutishimiz mumkin. Mana bu zonada ham yaxshigina likvid qolib ketgan. Mana shu zonalarni kutishimiz mumkin. Narxni endi keyinchalik mana shu zonalarda likvidlarni olish uchun kirishini kutamiz.
Demak, narx keyingi haftada nimalar bo'ladi desak, mana bu zonadagi likvidlarni olib dash ana shu tomongacha harakatlanishini kutishingiz mumkin. Tepadagi likvidlar tomon tilada qarash edi. Keyingisi euro bilan GBP/USDni birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, 4 soatlikda euroni qarasak, 4 soatlikda trend o'zgarib bo'lgan. Mana bu zonada asosiy bos nuqtamiz mavjud. Tepada bu zonani cho'chitib belgilab olsak, mana bu zonada order blok mavjud. Soatlikda ham mana bu zonada mavjud ekan. Endi keyingi haftaga qarashim mana shu order blokdan reaksiya olib, dash tepadagi bosni buzib o'tishigacha bu bir haftada yo 2 haftaga ham cho'zilishi mumkin. Endi qaraymiz. Menimcha keyingi haftaning o'zida order blokdan reaksiya olib tepadagi bosni buzib o'tsa kerak. Keyingisi GBP/USD dan ko'p ehtimol bilan shu narsa bo'lsa kerak. Bunda mana bu zonada iBoss ICO shakllangan. Mana bu zonada demand nuqtamiz bor. Aytishda belgilab olsak, narx o'sha reaksiya olib olishni boshlagan. 5 minutlik o'tdi qarasak. Tepadagi indusni deyarli yechayib qolgan. Keyingi haftaga bir martaga o'zimizni nimamizni ham berib ketamiz. Mana bu indusda entry nuqtamizni kirdi. Buzib o'tgandan keyin bu yerda long. Mana shu zonadan long. Demak, likvidni pastida tipi 1/3 nisbatida eng yaqindagi likvidlar vega zonalariga yaqin qilib olamiz. Mana shu yerda likvid bor ekan. Demak, shunay. Mana bu yerdagi likvid zona. Demak, keyingi haftaga qarash GBP/USD shu. Endi indekslarga qaraymiz. Indekslarda nima gap? US500 ga qarasak, asosiy ikkita indeksga qaraymiz. O'tgan indeksda faqat o'sish yuqoridagi barcha nimalarni oldi indeksda. Mana bu zonda iBoss ICO shakllantirib keyingi haftalarda bir reaksiya olib balki darshi tepaga ketsa deb o'ylayman. Mana bu zamonda order blok mavjud. Shulardan reaksiya olib qaytishi mumkin narx keyingi haftalarda. 100 da ham shu ko'rinish, xuddi shu shaklda 130 ni qarasak, bunda biror boshqa xil bo'lishi mumkin. Bunga boshqacharoq. Keyingi haftada ham baribir bunga mana shu holat kuzatiladi. Narx keladi, keladi va mana bu yerdagi nimadan pastga tushmasa, mana shunday holat kuzatilaveradi. Mana bu yerda ham shunisi ham mana bu zonada order blokdan reaksiya olgan. Mana bu zonada demanddan. Keyin bu zonada mana bu demand katta demand o'zidan bo'ladi. Mana bu zonada yana bitta mavjud demand zona qoldirib ketyapti. Bitta impulsiv harakat bilan yana qaytib qulashi mumkin. Mana bu zonalarda bitta 100 dan